bo'lingan. Bugun esa paxtakorda mana shu hozir texnik xato yo'l qo'ydi paxtakor futbolchilari va endi Buxoro jamoasi navbatdagi hujumni tashkil etyapti. Botir Nosirov time o'rtalarida raqibga nisbatan, Sergeyevga nisbatan qo'pollik ishlatganligi bois hakam uni qizil ko'rdingiz, Shibamura. Ilin tap qoldi va shu boisdan Tolibjonov birinchi bo'limga ham ko'zga ko'rinarli darajada Buxoro jamoasi 20 raqamda darvozabon Sardor Qobuljonov, 2-chi Naoya Shibamura, 4 Otabek Narzullayev chap qanotga Shibamura va Jasur Hasanovni fin bu ham o'z navbatida xatoga yo'l qo'ydi. Ivan Nagayev tomonidan to'p uzatilgan edi. Shibamura Shibamura chap qanotdan oldinga intilmoqda. Live bo'lishi kerak. Surxasanovning o'rniga tushdi. Demak, endi Buxoroga 3 marta gol urgan o'zaro o'yinlar to'g'rilaridan biri. Nomov
Sergey Yerukul maydonga tushdi.